Assalomu alaykum, maqta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Spark so'raganlarga xudo xolosa Qo'qondan Sparklarni e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Bundan oldin Andijon mashina bozoridan ko'rsatgandik Sparklarni. Xo'p, qimmat tuyulgandi ko'pchilikka. Endi Qo'qondan ham ko'ringlarchi Sparklarni qani solishtirib ko'rasizlar, narxlari qanaqa, arzonmi, qimmatmi. Mana shu ko'rib turgan mashinalar do'stlar 2017-yil ishlab chiqarilgan mokri svetli ekspozitsiya mexanika korobka kraskasini egalari toza deb aytib o'tishyapti. Toshkent partiya ekan, hozir so'raymiz hujjatlardan muammo yo'qmi, nomingizni sразу o'tamiz, ularni ham faqat analik kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, mashinada ABS tormoz tizimi, konditsionerlari bor, o'zini mana motorlari benzinda ekan, gaz yo'q mashinada. Pult bor. O'zini mana radnoy o'sha zavoddan ishlab chiqarilgan diska balonlarida mashina. Orqadan bitta ko'rasizlar hozir buni. Mana orqadan ko'rinishi. Hozir salondan asosiy ma'lumotlarini aytib o'tamiz. Videolarni bitta-bittadan like bosib, esingizdan chiqmasin. O'tiravering aka. Siz bilan gaplashamiz deb keldik mana salonga. Yurgan 70 ming dedingiz aka. Bitta ochinchi nimangiz? Kalitingiz. Mana 72517 km yurgan Spark. Kraskasini toza dedingiz, mexanika korobka. Xo'p, ham yo'q radnoy holatda ekanda, gaz ham qo'ymabsiz. Gaz ham yo'q. Buni narxi nech pul endi aka? 8200 kami bor kelishiladi. Variant barter qila olasizmi yo faqat naqqa savdo qilasizmi? Naqqa. Naqdga deng. Telefon nomeringizni bering. 91 kodi bilan 203 4005 telefon qila olasizlar shu bozorlari. Aka buni qanchaga bermadingiz? Qancha ko'rsa berib yurasiz? 76 ga bermadik. 7600 ko'rdi bermadingiz. 8000'den ciddi otu veriyoruz. Aha, 8000'den az uzak otu veriyoruz yaptı. Telefon kula uğradı. Hücatta muamma yok ha? Umumun. Sıraz ötem ne amıcı? Sıraz. Spark'ın 2017 çizgisi. Kokon'dan Körülaçi 2017 avtomatik arabka Spark. Maşı başına nasıl tanıştırmak için istedik. Hop. Kiraz yakana kaç ya bunda? Top toza den. Yürüyen kaçı bu oldu? 183 bin yürüyen gaz koyulmayan ABS kondisyoneri bor. 183 bin dediniz mi? 2017 183 bin yürüyen maşine. Kiraz toza değil yaptı. Lassa Turetski balon. O, bunu salonu görüyorlar. Bana çikolu, kovrugi 183 bin 848 km yürüyen maşine. Avtomatik arabka. Avtomatik arabka. Muzaffer yurtga yurgan ota-onasini qanday xursand qilishni bilmayotgan do'stlarimiz uchun shunaqa islomiy sovg'alarni 20 ga yaqin turlarini go'zal holatda tayyorladik. Aziz do'stlar, jannatim olam ko'rinishlariga gullarimiz, tortlarimiz va sovg'alarimiz islomiy sovg'alar tabriklash xizmatlarini yo'lga qo'ydik. Aziz do'stlar, bizga murojaat qilinglar, shunaqa chiroyli holatda ko'yinlarni ko'tarib sizning nomingizdan musofirda bo'lsangiz, ota-onangizni xursand qilib keluvchi komandalarni sizlarga taklif qilamiz. O'zbekiston bo'ylab dastlabki mutlaq bepul holatda manzilingizga yetkazamiz. 20% skidkalarimiz mavjud. 300 ming so'mdan 1 million 700 ming oralig'ida dastlabki bepul holat manzilingizga. Texnik holatlari yaxshimi aka? Motor xadovoy korobka, xarajat yo'q-a? E'tibor berasizlar, shunqa ham qilingan ekan mashina. Ashkanichi, xadovoyda 40 degan bo'ladi. Eshitasiz, xadovoylari vashe cho'tki holatda. Polni shunqa qilganmiz deyapti egalari. Buni narxi nech pul endi aka? 8800 yaptı aka, 8800'dan tushiramiz. 8800 kami bor kelishiladi-a? Naqd. Faqat naqd savdosi. Qanaqa bo'ldi bugun savdosi? Hech pul bermadingiz. 82 bergan. 82 ni ko'rdi bermadingiz. Nomeringizni ayting. 90. 90 kodi bilan 307 307 1279. 1279 telefon qila olasizlar shu bozorlari. Bizchilikda emas aka, o'zimizni Qo'qondagi Toshkentda respublikamiz bilan sizlar ishlashadi. Ha. Vrachlar o'sha jentro olib beradi, o'shanga sotib beradi, tashlab ketishadi. Xola olardi, bozorlar bersin. Hujjatlar takmin. Do'stlar, Sparkni 2014-yilgisi Qo'qondan ko'rsatyapmiz. Mexanika oppoq svetli Spark. Bu nechinchi pozitsiyasi bo'ladi o'shanda? Ikkinchi pozitsiya. Kraskasi qayerlarida? Top toza yurgani 293 ming. Halol yurgan, tekshirib olaradi, hijolatchilik joyi yo'q. Gaz qo'yilganmi? Pokaleniya metan. 4-chi pokaleniya metan gaz. Xo'p, hozir bitta mashina aylantirib ko'rsataman sizlarga. Agar ishki bozori bo'lsa, aloqaga chiqib pul qo'yilgan ekan mashinaga. To'g'ri ko'rib turganingizdek, bunaqa diska balon. Balon holatlari yaxshi. Kraska toza deyildi. Birka mana 2014. Xo'p, chexol, kovrik, Pioneer magnitofon. Xo'p, gazli emulyator mana o'sha 4-chi pokaleniya mana.
gazdi kattasidan adashmasam 75 talikdan qo'yishdi. Xo'p, bu yerda mana ko'rib turganingizdek, stopla ham almashdi ham. Sparkga yarashadi. Xo'p, gaziz nechta talik aka? 75 talik ekan-a. Buni narxi nech pul endi? 7.5 kami bor kelishiladi. Variant barter qilib olasizmi yo naqd kam savdosi? Naqd pul yeding. Bugun qanaqa bo'ldi savdosi? So'rashyapti. Aytib qo'ying, hisobini chiqarib telefon qilishadi. To'ylashaveramiz. Telefon qilsang kelishiladi. Nomeringizni ayting. 93 kod bilan 484 88 00 telefon qila olasizlar. Qo'qondan keyingi Sparkimiz, bu ham 2014 yil ishlab chiqarilgan. Birinchi ko'rsatgan oqimizdan farqi bu puli jicha yengilroq ekan. Buni kraskasi qanaqa aka? 20% bor, aka petno bor. 20% petno qayerda u? Orqa eshikda. Orqa eshik? Orqa bagaj. Orqa krilo, orqa bagaj va orqa eshikda ozginadan joyda bor, to'liq emas deyilyapti. Balon holatlari yaxshi ko'ryapsizlar. Xo'p. Salonni ko'ringlarchi, bu ham mana 2014 yilgi birka. Ye, bular ko'ringlar, birinchi pozitsiya ekan bu, elektron qilingan ekan, tushib qopti bittasi. Mana mexanika birinchi pozitsiya, Spark gazlari bor. 3-chi pokoleniya gazi. Bu yo'q, u oddiy bu, pokoleniya emas. 3-chi avlod. Buni yurgani qancha bo'ldi? 300 ming yurgan. 300 ming probelik mashina. Gazi mana 65 talik temir metan ekan. 300 ming yurgan. Narxi nech pul bunaga? 6.5. Kami bor, kelishiladi. Variant barteri bormi yo'qmi? Naqd qarang. Nomeringizni ayting. O'rta nomeringizni aytib yuboring. Aka nomeringiz nechchi? 90 kodi bilan 777 98 87 telefon qila olasizlar bozori. Kommentariyada bizdan ha deb qimmat mashina chiqara olmasdan sal bir yengilroq o'sha xalq bob boshidan chiqaring deb kommentariy yozishadi do'stlar, sizlarga o'sha kommentariylarga munosib mana shu yerda mashinalarni ko'rsatamiz. Nechta Matiz bor aka? Nechta? 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta bor. Mana shu yerda 5 ta Matiz hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Har xildan bor ekan. Mana MX deysizmi, 5 deysizmi, Stalnoy, o Mokri, ashu bilasizlar 14-15 yillarda chiqqan Mokrilardan ham bor ekan. Hozir mana shularni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Aka, bularning yillari qanaqa? 12 bu aka. Bu 12. Probek qanaqa? 89195 ming yurgan. 89195 ming yurgan. Kraska? 4 ta kalinkada bor, petno. 4 ta kalinka petno. Qolgan joyi toza. Gazlari bormi? Bor, metani bor. Texnik holati yaxshi. Balonlaringiz ham yangi holatda ekan. Narxi nech pul buni aka? 56 dan tushib beraman. 5600 kami bor, kelishiladi. Savdosi nech pul bo'ldi bugun? Yo'q, bugun nima qilishmadi aka. Hali savdo bo'lmadi. Ishqibozlari hozir nomerlarini aytamiz, aloqaga chiqib olasizlar. Agar 5000 man desalar, mana yana bu yerda Stalnoy svetda necha buni yil aka? 2012. Toza. Toza. Yurgani qancha bo'ldi? 141 ming. 141 ming yurgan. Mashina. Gazlari bormi? Gaz bor. Motor qadovi yaxshi. Zo'r, 4 ta yangi baloni bor. 4 ta balon yangi, diskalari bilan ko'ryapsizlar. Narxi nech pul bo'ladi aka? 5600 kelishiladi. Kelishamiz. Kraska to'y qimmat ekan deganlarga kraska toza ekan, o'shani hisobga olib qo'yasizlar. Keyingisi 2014. Toza. Bu ham toza. O'rek to'kasi bor ekan oldida. Kecha bo'lib ketdi. Xo'p, gaz bormi? Gazi ham bor. Motor qadovi yaxshimi? Bunda ham 4 ta yangi balon. Xo'p. Gaz qoti yo'q. Xarajat yo'q, xudo xolasa. Olib minishadi, xudo xolasa. Probeli qancha deysiz bunda? 220 ming yurdi. 217 ming. 217 ming yurdi. Narxi nech pul buni? Bu ham 5600 aka. Zamon mashinangiz 5600 ekanda. Alingdan bo'lib ketdi, 5600 bitta oilaga yetadi deb. Xo'p, bu yerda mana Mokrisidan 30 ming yurgan toza. 2015 kraska toza. Qancha yurdi dedingiz? 30 ming yurdi. 30 ming yurdi. 30 ming probel. O, malades. 28 ming yurganda olganimiz. Ha, 28 ming olganda 2 ming yurdi o'zingiz. Narxi nech pul buni? 6.5 ming. 6.5 ming kelishiladigan joyi bor. Ozgina tushib beraman. O'sha Majesti yangisidan probegi kamida minaman deganlar bo'lsa, mana do'stlar. Sabarskiy balonda Lux kansani. Ham yuqoridagi holatda ekanda, demak, balonlarigacha metan qo'yib qo'yilgan. 1 oy bo'ldi qo'yilgan. 1 oy bo'ldi. Xo'p, narxi nech pul dedingiz buni? 6.5 ming. 6.5 kelishiladi, deng. Tushib beraman o'zi. Arzonroq ham bormi yo'qsa hamma shunaqa qimmatmi? Lux kansani benzin toza, zapaskalari tushmagan. Bunisi 2009. To'g, bu ham toza. Toza. Faqat toza mashina tushaysan ekan. Qancha yurdi dedingiz buni? 150 ming yurdi. 150 ming yurdi.
Pulu neç pul buna? Bunu 48'den düşüyor. 48, 4800 kelişeler diyen cevabı var. Aki maşın maşınlarla telefonu rakamı izlersiniz, özge boğulanışlar işi bozuları. 97 kodu bulan. 007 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
530 530 258 258 telefon qilib rostlash bozlari. Men sizlarga mashinalar bir qator salonlarni ham yengil ko'rsatib qo'yaman. Videoda cho'zib o'tirmaymiz, bitta yengil salonlarni ko'rsatib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Qo'riga bor ekan oyoqdagida. 150 ming mi yurgani? 150 ming yurgan, halol yurgan deyilyapti. Mana ko'ryapsizlar, salonlarni chiroyli holatda ekan. Xo'p, oynalari elektron tarzda ko'tariladi. Bunisi 2015, o'sha 30 ming yurdi deyilayotgani. Narxini aytdik, nomerlarini aytdik. Agar sizlarga mana shu mashinalar ma'qul kelsa, telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Ikkita oldi elektron. Balon qalaysiz? Mana 30800 km yurgan ekan, 30887 km yurgan mashina. Xo'p, mana ko'ringlar bu yoqlarini ham. Haqiqatan o'zim ham to'g'risi matisi kam yurganiga, anu nima deydi? Kraskasi tozasiga qiziqaman, bitta ro'zg'orga olib qo'ysiz, hali chaqqon, hali yengil ishlarga borib kelib minib yurgan, hali ko'pchilik bilasizlar, hali qimmat mashinani ko'p ham urintirgisi kelmaydi odamlar. Ha, bu matisi olib qo'ysangiz ro'zg'orga kalta kulta ishlarga chaqqon mashina. Demek mana shu ko'rsatgan mashinalarimiz hammasi narxlarini aytib o'tdik. Hammasi toza deb aytib o'tishyapti kraskasini. Bu best edi bu. Hozir buni ham bitta salonni ko'rasizlar o'zingizlar. Mana Matiz best ko'ryapsizlar, 4 ta oyna elektron poliga bor bu yoqda. Xo'p, mana ko'ryapsizlar. Narxi 5600 deyildi. Shumka ham bor ekan bu bestda. Shumka qilingan ekan. Mashinalar hammasi mana shu to'ralasi ham 5600 deyildi. Albatta kelishiladigan joyi bor. Ishqibozlariga telefon raqamlarini aytib o'tganmiz videoyimiz avvalida. Ma'qul kelib qolsa telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin bo'ladi. Ikkita oldi elektron salonlarni ko'rasizlar. Yaxshi, akkurat, chiroyli holatda ekan endi. Nima deydi? Puliga yarasha mashinalar. Aka, bular faqat naqdga beriladimi yo barter variant kelishsa bo'ladimi? Demak, to'liq ma'lumotni egalari nomerlaridan olishingiz mumkin do'stlar.